Bitta заправка da, xudo xohlasa, 500 km пробег ni ders uradigan Kia Sonet avtomobilimiz tayyor bo'ldi. 48 talik gaz balon запаска ni joyiga maksimal darajada чётко qilib установка qilib berildi. Old qismiga original jihozlari bilan to'rtinchi поколение установка qilib berildi. Qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz, boshqaruv bloki Alex Optima блок управления si, специальный sakkizta silindrli jihozlangan avtomobillarga ixtisoslashtirilgan, специальный Sonetlarga moslashtirilgan блок управления hisoblanadi. Original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz 01 Stak brendiga tegishli original форсунка miz, original Adax reduktorlarimiz va hid chiqarmasligi uchun итальянский фаготусиланlardan foydalanadi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiyani narxi kimga qiziq? Kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun bo'lmasa ertaga baribir gaz qo'ydirasiz-ku, foydali bo'lishi mumkin.